O'zbekiston vaksina ishlab chiqishdan voz kechgan. Bu haqda Toshkentdagi Virusologiya ilmiy tekshirish instituti bosh ilmiy xodimi professor Xayrullo Mustafoyev ma'lum qilgan. O'zbek olimining avvalroq Pravda Vostoki nashriga aytishicha, virus o'z xususiyatlarini doimiy suratda o'zgartirib turgani bois samarali vaksinani ishlab chiqish imkonsiz. Mening nazarimda bu vaqt va mablag'larni bekorga sarflashdir deb aytgan professor Mustafoyev. Uning so'zlariga ko'ra, buning o'rniga O'zbekiston test tizimlariga e'tibor qaratmoqda va allaqachon ularni ishlab chiqarishni boshlab yuborgan. O'zbekistonlik olimlarning vaksina borasidagi yondashuvlarini muhokama qilishdan avval vaksina o'zi nima, u qanday ishlaydi degan savolga javob topsak. Olimlarga ishonadigan bo'lsa, biz har kuni koronavirusni to'xtatishga qodir vaksinaga bir qadam yaqinlashmoqdamiz. Ammo bu yerda ikki narsa muhim. Birinchidan, vaksina xavfsiz bo'lishi va ish berishi kerak. Bu esa bir kechada amalga oshmaydi. Xo'sh, vaksina o'zi nima? Vaksina bizning organizmimiz uchun tabir joiz bo'lsa ko'rgazmali qurolga o'xshaydi. U virusni inson tanasiga xavfsiz bir shaklda tanishtiradi. Keyingi safar rosmana virus yoki infeksiya hujum qilgan payti immunitet tizimimiz uni tanib oladi va qanday qilib kurashish yo'lini biladi. Jahon sog'liq tashkilotining aytishicha, hozirda 70 dan ortiq laboratoriyalarda vaksina ustida ishlar bormoqda. Ba'zi universitetlar vaksinani tezlatish uchun boshqa barcha loyihalarni to'xtatib qo'yishgan. Ayrim vaksinalarni allaqachon hayvonlarda, boshqalarini esa insonlarda sinash boshlanib ketgan. Xo'sh, vaksina qachon tayyor bo'ladi? Oxford universiteti olimlarining aytishlaricha, ilk vaksina shu yilning sentyabrida chiqishi mumkin. Ammo bu albatta hammasi har bir bosqichda rejaga muvofiq borsa. Bordi-yu, bitta narsa noto'g'ri ketib qolsa, hammasi boshiga qaytishi mumkin. Ko'pchilik vaksina 1-1,5 yilda tayyor bo'lishi haqiqatga yaqin deb hisoblaydi. Bu 2021 yil o'rtalari degani. Nima uchun bunchalik uzoq? Chunki vaksinani ishlab chiqarish ko'p vaqt oladi. Koronavirus haqida bilmaydigan narsalarimiz hali juda ko'p, ammo biz uning genetik kodini bilamiz. Genetik kod bu reja yoki loyiha degani. Ba'zi olimlar koronavirusdan parchalarni ajratib olib, o'rniga mavjud viruslarni qo'yib chiqish yo'li bilan koronavirusga o'xshagan narsa yaratishmoqda va ularni hayvonlar yoki insonlarda sinashmoqda. Boshqalari esa genetik kodning o'zini inson yoki hayvon tanasiga kiritishmoqda. Olimlar nimadir yangi narsani topgan paytlari uni qayta boshdan sinab ko'rish kerak bo'ladi. Vaksina samarali va yon ta'sirlari yo'qligiga ishonch hosil qilish uchun klinika sharoitida qayta va qayta sinalish kerak. Shundan keyingina vaksinani juda katta sonda ishlab chiqarish va butun dunyoga tarqatish kerak bo'ladi. Koronavirus bilan bog'liq vaziyat va unga qarshi kurash choralari, hatto davolash usullari ham davlatdan davlatga farq qilmoqda. Bunda o'sha davlatning tibbiyot tizimidan tortib, demografiya, jamiyat va uning tuzilmasiga qadar ko'plab omillarning ta'siri borligini ko'rishimiz mumkin. Ammo aksar davlatlardagi mutaxassislar bir fikrda yakdil: uzoq muddatda koronavirusning vaksinadan boshqa chorasi yo'q. Xitoyning Chunsin shahridagi Janubi G'arbiy universitet doktoranti biolog Baxtiyor Sheraliyev vaksinalarni zamonaviy tibbiyotning eng katta yutug'i deb hisoblashni aytadi. Vaksinalar, ya'ni yemlar, bu hozirgi zamonaviy tibbiyotning qo'lga kiritgan eng katta yutuqlardan biri hisoblanadi. Sababi, vaksinalar orqali biz qator virusli, bakterial kasalliklardan hozirgacha insoniyatni saqlab kelmoqdamiz. 2019 yilda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tasdiqlangan antivirusga qarshi dorilar va bir qancha vaksinalar ro'yxati mavjud. Ushbu vaksinalar butun yer yuzida hozirgi kunda bir qator virusli kasalliklarda insoniyatni saqlab turmoqda. Vaholanki 100 yil oldin biz vaksinalar yaratilgunga qadar bir qancha oddiy, hozirgi kunda oddiy hisoblangan viruslardan katta hajmdagi yoki katta miqdordagi odamlarda qirilib ketishini kuzatar edik. Shuning uchun vaksinalar ustida doimiy ravishda ishlash, ularda yaratish ustida doimiy ravishda ilmiy tadqiqotlar olib borish, ushbu ilmiy tadqiqotlarni muntazam ravishda moliyalash muhim deb o'ylayman.
BBC'ga ma'lum bo'lishicha, O'zbekistonda hozirga qadar vaksinalar yaratish bo'yicha laboratoriya tadqiqotlari o'tkazilmagan. Mutaxassislarning aytishlaricha, bu borada fundamental tadqiqotlar olib borish uchun moddiy texnik baza yetishmaydi. Ammo xorijiy laboratoriyalarda tadqiqotlar olib borayotgan o'zbekistonlik mutaxassislar bor va shulardan biri Telegramdagi Hujayra UZ kanali asoschisi Baxtiyor Sheraliyev O'zbekistonning bu borada qilish kerak bo'lgan ishlari bor deb hisoblaydi. Vaksinalar ishlab chiqarish odatda 3 bosqichga bo'linadi, ya'ni tekshirib ko'rish bosqichi. Demak, 3-chi bosqichgacha odatda 10% dan ortmaydi yetib boradigan vaksinalar miqdori, chunki ko'pgina vaksinalar tekshirish jarayonida kamchiliklar topiladi, ularni qayta tekshirish, qayta va qayta tekshirish jarayonida ularning kam juda ham kam qismigina oxirgi bosqichga yetib boradi. Buning uchun juda ham katta bir moddiy texnik baza, ong, ya'ni aql bazasi kerak bo'ladi. Shuning uchun hozirgi kunda sanoqli ilmiy maktablar bu usulda ish olib boryapti. O'zbekistonda hozirgi kunda aynan vaksina bo'yicha qilish kerak mumkin bo'lgan ishlari mana shu ish olib borayotgan davlatlar bilan yoki ilmiy maktablar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish deb o'ylayman. Bundan tashqari, bilamiz, vaksina ishlab chiqarish, ya'ni yaratish va uni ishlab realizatsiya qilish bu alohida-alohida mavzu hisoblanadi. Dunyoning bir qancha davlatlarida vaksina ustida ilmiy tadqiqotlar olib borilsa-da, ularning aksariyati sanoqli bo'lgan farm kompaniyalar va davlatlar tomonidan ishlab chiqariladi. Masalan, oddiygina bir misol, Hindistonning o'zi o'tgan 10 yillik davomida butun dunyo bo'yicha vaksinaning 60%ini ishlab chiqargan. Ya'ni vaksina boshqa davlatda yaratilgani bilan asosiy ishlab chiqaruvchi, demak, korxonalar, farm kompaniyalar va davlatlar sanoqli. Mana shu davlatlar bilan, demak, aynan vaksina ustida muntazam hamkorlik olib borish, ular bilan, demak, kelishuvlar, memorandumlar va boshqa bir huquqiy bazani yaratishi kerak deb o'ylayman. Balki bu jarayonlar amalga oshirilayotgandir, chunki shu paytgacha O'zbekistonda vaksina bilan bog'liq, vaksinatsiya jarayoni bilan bog'liq hech qanday bir muammo bo'lmagan. O'ylaymanki, agar dunyoda koronavirus bilan koronavirusga qarshi ishlatish mumkin bo'lgan vaksinalar kashf etilsa va ular realizatsiyaga chiqsa, O'zbekiston bemalol ularni bir sotib olib o'z aholisiga yetkazib berish imkoniyati mavjud deb o'ylayman. Avvalroq O'zbekiston koronavirusni nima bilan davolayotgani ma'lum bo'lgan edi. Sog'liqni saqlash rasmiylari o'zbekistonliklarni davolashda xloroxin nomli preparat qo'llanilayotganini aytishgan. Bunga qadar bezgak kasalini davolashda ishlatilgan ushbu dori vositasi ko'pgina davlatlarda yaxshi natija ko'rsatgani aytiladi. Ammo eslatib o'tamiz, rasman hozirga qadar koronavirusning davosi topilmagan, Jahon sog'liq tashkiloti tomonidan tasdiqlangan bironta preparat yoki muolaja usuli mavjud emas. Asosiy tavsiya hali ham qo'lni yaxshilab yuvish va ijtimoiy masofa saqlashdir. Jahon sog'liq tashkiloti buni ko'pgina davlatlar, jumladan O'zbekistonda ham bosqichma-bosqich karantindan chiqish jarayoni boshlangan shu kunlarda yana bir bor eslatmoqda.